Hozir перевал ga bosib keldim. Bitta o'zim. To'g'risini aytsam, вообще zerikarli. Lekin maza qildim. Havo zo'r, havo anaqa qaranglar, salqin. Havoda bulut bor. Lekin Shirinlasi zerikarli. Abdulloh Rossiyaga ketdi. Toyib anchadan beri aloqaga chiqmay qo'ydi. Qolgan bolalar mototsikli buzuq. O'ylaki, imperatorning so'nggi askari bo'lib o'zim qolib ketdim. Ha, Allohga shukur. Xudo xohlasa, bolalar yana yig'ilsak, billa заезд qilish nasib qilsin. Bolalar, shu videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, man to'g'risi gap aytaman. O'zim заезд qilib zerikdim. Iloji bo'lsa, qo'shilinglar. Dangali gap. Hozir перевал ga borib keldim. Avvalgidek emas, lekin bosdim bor ekan, lekin avvalgidek bir-birimizni quvishib quvishib bosardik, esinglarda bo'lsa. Mayli, bolalar, joninglar sog' bo'lsin. Ko'rishamiz.